Bankimiz mijozlari har doimgidek fuqarolar va tadbirkorlar bilan uchrashuv bo'lib kelyapti. Bugun Boysun Agrobankning o'zining binosida navbatdagi fuqarolar murojaati tadbirkorlar qabulini o'tkazamiz. Hozir kimda nima masala bo'ladigan bo'lsa, murojaat bo'ladigan bo'lsa, o'rnidan turib o'zini tanishtirib, nima masalasi bo'ladigan bo'lsa bitta aytasizlar, biz uni yozib olib, joyida yechiladigan masala bo'lsa joyida yechib, vaqt talab qiladigan bo'lsa uni yozib olib, sizlarga ijobiy hal etish choralarini ko'ramiz. Har kimda murojaat bo'lsa, o'rnidan turib o'zini tanishtirib, murojaatni boshlaymiz. Kim? Men Abrahmatov Bahrom Hasanovich, Shifobloq, Boysun tumani Shifobloq mahallasidaman. 2 kun oldin oilam nomiga o'zini band qilish bo'yicha 50 million so'm kredit bilan murojaat qilgan edim. Mana bugun hal bo'ldi. Shu faqat pulni tezlashtirib berishlarimiz. Hujjatlar bergansiz. Sizda mahalla bankimiz uchrashib, hujjatlarni bergansiz. Bergan. Bu sizda hujjatlaringizni bergan bo'lsangiz, bugun bugunning o'zida hal etib, ijobiy hal etib, nima qilib, agar bo'ladigan bo'lsa, plastikangizga tushirib beramiz. Mana kim bor? Kim bor? Erkin Qulakor mahallasidan. Bugun mana shu o'g'lim Rossiyalik nima olish uchun kelgan edim. Valyuta olish uchun. Hozir ko'p olganmiz bu yerdan. Hozir juda yaxshi sharoit. Raqam bilan bor ekansiz. Raqamni 10 minut ichida keldi, oldim, rahmatlik. Men karta olish masalasi qilganman. Qaysi mahalladasiz? Daxlajon mana pasport kopiyalar shartnomalar qildingizmi, hujjat berdingizmi? Hozir sizdan hujjatlaringizni olamiz. Kartani shu bugunda ochib, qo'lingizga kartangizni beramiz. Tushunarlimi?